Kosmetikalar аккуратный turishi uchun ana shunaqa косметичка lardan ham olib kelganman. Bularni ham Uzum Marketga sotuvga qo'ydim. Заказ qilib olsanglar bo'ladi bemalol. Hozir sizlarga har birini ochib ko'rsataman. Качество lari вообще zo'r, qizlar. Sarpalaga olib qo'ysanglar ham yillar davomida tutiladi. Замок lari ham mustahkam, ichlari astarli. Kattaligini qaranglar, kattagina. Mana ranglarini qaranglar, chiroyliligini. И mana bu kichkinagina косметичка, ishga, o'qishga boradiganlar mana shunisidan foydalansanglar bo'ladi. Penal o'rnida ham foydalansanglar bo'ladi. Masalan, buni mana kerakli narsalarni solishga. И mana bunisi eng kattasi. Hozir buni ham ochib ko'rsataman. Bu kattagina bo'ladi, bunaqa bo'ladi bu. Asosan salonda ishlaydiganlar и kosmetikasi judayam ko'payib ketayotgan qizlarga to'g'ri keladi. Kattagina, ichlarini ham ochaman. Keyinligini qaranglar. Uzum Marketda magazinimda bor. И mana bunisi boshqacha variant, розовый. Bu ham judayam bunaqa chiroyli. O'zim yaxshi ko'rib oldim. Розовый rang yaxshi ko'rganim uchun. Mana ichlari, mana ko'rinishi. Penal o'rnida ham foydalanilsa bo'ladi. Kosmetikalar solsanglar bo'ladi. Yumshoqqina ustilari.